Qirg'izistonga ketayotgan доставка miz bilan tanishtirib o'taman. Turkiya Kibelli brendidan shu мрамор modelimizni o'zini фужер lari bilan. Xo'p, chinnisiga Oli brendidan shu мрамор chinnimizni moslaganmiz. Juda ham sifatli, chiroyli, mos tushgan. Bu yoqda shunaqa печеница larni ham moslab berganmiz. И martinka ham qo'shib olganlar, доставка lar chiqib ketadi. Bilasizlar, bizada доставка xizmatlarimiz bor. Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Turkiya, Dubay, Amerika, shu davlatlarga доставка xizmatlarimiz bor. Original Посуда sekin sekin butun dunyo bo'ylab доставка xizmatlarini amalga oshiradi. Original Посуда ishonchli tanlov. Shahardagi do'konimizni har kuni soat ertalabki 10 dan kechki paytgi 22:00 gacha ochiq. Abu Sahiydagi filialimiz bo'lsa, dushanbadan seshanbadan yakshanbagacha ertalab soat 9 dan kechki paytgi 5 gacha ochiq. O'zinglarga qulay bo'lgan lokatsiyaga kelaverasizlar.